Buxoro raqslar azaldan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Bu galgi mahorat darslarida esa qardosh mamlakatlarning milliy raqslari o'rgatilmoqda. Musiqaga xos harakatlar, yuz mimikasi hamda nafis obraz raqqosaning mehnatini to'laqonli ochib beradi. Buxorolik ijodkor raqqosalarning qund bilan o'rganayotgan navbatdagi raqs uslubi ham takroriy ijro orqali to'la o'zlashtirilmoqda. Musiqaga xos qo'shiq bandlarni o'zi kuylab harakatlarda ifodalab berayotgan Sashar Zarif raqsning sehri, ohangini his qilish eng muhim omillardan biri ekanligini ta'kidladi. Birinchi 2011'de Buxoroga keldim. Bilasizmi, Buxoroda bundan oldin ham bo'lganman. Aynan o'zimizning millatimizga xos raqslar hamda o'zbekona, ayniqsa Buxorocha raqslari bir-biriga juda o'xshash. Musiqaga o'z harakatlari bilan jo'r bo'la oladigan inson borki, turli yo'nalishlarda ijod qilishga, o'zini sinab ko'rishga harakat qiladi. Mening ham maqsadim bizning raqqosalarimiz faqat o'z millatiga xos raqslar bilan cheklanib qolishmasin. Ular yanada ko'proq izlanishsin. Chunki ijod shunday narsaki, ichiga kirib borishing bilan tugamasligini his etaverasan. Masalan, meni o'zim ham Buxorocha raqsning ayrim harakatlarini takrorlab oldim. Tajriba almashdim. O'z ustida ishlaydigan ijod ahli esa serqira insonga aylanib boraveradi. Raqs san'ati tomoshabinni o'ziga rom etishi kerak. Sababi yangrayotgan kuy yoki qo'shiqning ma'nosi harakatlarda aks etishi lozim. O'zbek, Ozarbayjon, shuningdek sharq raqslari ham aynan mana shu jihatlari bilan bir-biriga hamohang. Bir necha yillardan buyon mana shu hamkorligini yo'lga qo'yganmiz. Mana bundan 4-5 yil oldin ham kelib mana shu yerga o'zlarini raqs borasida, sharq xalqlarining raqslari borasida, xususan Ozarbayjon raqslarining xususiyatlari haqida, uning tarixi haqida bizlarga mahorat darslari o'tadilar. Qolaversa, o'z o'rnida bizlardan o'zbek milliy raqsining bir bo'lagi bo'lgan Buxoro raqsi haqida ma'lumotlar olib, kelajakda mana shu hamkorlikni bardavom ettirish niyatida bu xayrli ishlar amalga oshirmoqdamiz. Yosh raqqosalarda yangicha raqs turlarini o'zlashtirish qiyin bo'lmadi, chunki oldindan bilim va tajribaga ega ular. Ayrim harakatlarning qaytadan sayqallanishi hamda uslub o'zgarishi, shu bilan birga raqsga monand xirgoyi qilish ko'nikmalari shakllandi ularda. Sashar Zarif balkmeyster bilan biz 12 yil oldin ham hamkorlikda ish olib borganmiz. Xorazon raqslari, Ozarbayjon raqslari, yangicha uslublarni o'rganib olganmiz, bu raqslar bilan tanish bo'lganmiz. Lekin harakatlardagi jamlanmalarda va yangi uslubdagi raqslarni bilan biz tanishib, yanada mahoratimizni tajriba almashib oldik. Harakatlarimizning juda yurakdan bajarilishi, hammasini so'zsiz harakatlar orqali ifoda etib berishlari bizni raqslarimizda monandligini ifoda etyapti. Yosh raqqosalar mahorat darslari davomida o'zlashtirilgan yangi raqs namunalarini turli bayram tadbirlari, sharq taronalari festivali va shu bilan birgalikda Kanada ning o'zida ham ijro etishlari mumkin. Faqat xohish bo'lsa kifoya. Muhiba Alayeva, Sherzod Shamsiyev, Hudud informatsion dasturi uchun Buxorodan.